Подписка, layk bosgan odamlarga подарка mizni qo'ydik ekan, подарка seni aytib ko'rsataman, kichkina gilam emas bu. Bu mut axı bu doğru Bu mu? mut, bu. Подписка larni bosadilar. Ular uchun отдельный joy namozimiz bor. Подарка Mashina ko'ring, shuninglar. Подарка shuninglar. Ovozi namozi. So'mdan bonus sifatida gilam beraman sizlarga. Xudo xolasa 10 ming so'm. 10 ming so'mdan olib 10 ming so'mdan 3 5 gilam olasiz, 150 ming so'm bo'ladi. 3 5 sizlar bozorni ko'rsalar 85 ming so'm, 90 ming so'm sotilgan narsalar bular. 10 ming so'mdan qo'ydim kvadrat metrini. Men Hurmatli obunachilarimiz, adresimizga keladigan bo'lsak, Price Center bozorining orqa tarafi hisoblanadi. Kun chiqar tarafi bu yanimizda avtobus стоянка si hisoblanadi. Bu yanda yana Sammoy bor. Şöyle doğru qarasangizlar, Gilam bozor 111 do'kon bo'ladi. Urgaz gilamlari 111 deb yozib qo'yamiz. Adreslarimizga to'g'ri kelaverasizlar, telefon nomerlarimiz ana tagida yozilgan bo'ladi. Kelasizlardan bemalol xarid etib ketaverasizlar. O'sha kelasizlar, стоянка da xohlagan yerlaringizga qo'yasizlar, o'zlarimiz доставка olib borib tashlab taxlab tashlari бесплатно. Asa getdik, do'konga kiraveramiz, xudo xohlasa. Obunachilarimiz, yine do'kon ham girdik. İzzetbek'ten bu yangiliklarni eshitamiz, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, yaxshimisizlar, yaxshi kayfiyatdamisizlar? Xudo xohlasa videoni cho'zib o'tiramiz. Shunday aksiya qo'yib beraman sizlarga. Yechida bo'lma aksiyani qo'yib beraman. Video davomida ko'rib, tushunib boringlar. Aha. İzzetbek, bu nov yangilik aytamiz. Bu yangilikimiz Ava, bu yangilikimiz nechi bo'ladi? Ya'ni 1 plyus ne degan narsalar yo'q bizada. 10 ming so'mdan bonus sifatida gilam beraman sizlarga. Xudo xohlasa 10 ming so'm. 10 ming so'mdan olib 10 ming so'mdan 3 5 gilam olasiz, 150 ming so'm bo'ladi. 3 5 gilamimiz 1,5 million, 1 million 200 ming so'm bo'ladi. Lekin shuni 150 ming so'mga xarid etasizlar. Uni sharti nechi bo'ladi? Uni shartini video davomida ko'rib borasiz hozir. Necha qoladi 10 ming so'mlik qolib? Yine 10 ming so'mlik g'ollarni ko'rsataman birinchi chetda. Hurmatli obunachilar, 10 Keyin ming so'mdan shartini olib ko'rsataman. Mangina. Qani ko'raylik qani. Yine. Kvadrat metri 10 ming so'mdan. Yo'q, Kvadrat 10 ming metri. so'mdan shuni 10 ming so'mdan. 3 ga 6 degan gilam bu. 3 ga 6 si 18 kvadrat bo'ladi. 10 ming so'mdan 180 ming so'm pul bo'ladi. 180 ming so'mdan 3 ga 6 degan gilam olasizlar. Ozgina qiston mindiroli, ishi gilam 3 metr 6 metr 10 ming so'mdan berasizlar bir kvadrat. 10 ming so'mdan 1 kvadrat metri. Aha. Bu nechi bo'ladi? Masalan, ko'p odam o'ylaydi, argi g'alani ustiga qo'yib turibdilar deb o'ylaydi. Undan bo'lmaydi. Aha. Bizdan zavod tarafdan berilgan Bular bonus axı. bonus bular. 500-600 dona skladimizda qolgan yana toza tovarlar keldi. Shuni nisbatida bizdan 10 ming so'mdan qo'yib sotyapmiz bu narsani. Buni masalan olish uchun, yine 10 ming so'mdan olish uchun Hava. boshqa g'oli xarid etish kerak, to'g'rimi? Boshqa g'ala harakat. Necha xarid etish kerak? Bir uyni olish kerakmi, ikki uyni olish kerakmi, nechik bo'lishi kerak? Farqi yo'q, necha gilam olsa 10 ming so'mdan hisoblab. Razmera razmera. Buni har xilisi bor axir. Har xilisi bor. Svetlarga yoki bunday men kimlar- svetlardan bir chetdan ko'rsataman. 10 ming so'mdan bir kvadrat. 6 18 kvadrat. Bu narsani Aha. ko'rsalar, bozorni ko'rsalar 85 ming so'm, 90 ming so'm sotilgan narsalar bular. 10 ming so'mdan qo'ydim kvadrat metrini. Men Tamam shoh 10 ming so'm axir. Buna shu, men qog'ozdan ko'rsating. Aha. Yine Hurmatli İstanbul yine. İstanbul degan İstanbul. 10 ming so'm bir kvadrati, hali bozordaligi 10 ming so'mdan qolib. Buni yaylab tursan chetlari to'lanib, qishayib, bukchirilib yotgan kerakli narsa emas. Men ko'p odam qizil deydi. Число sini ham aytali. Число sini ham hozir aytib boramiz video davomida. Boshda g'alalarni ko'rsating yine. Men yine. Yo'q, ey, bular 10 ming so'mdan deymi? 10 ming so'mdan. 500-600 danasi bor. Shuning uchun videoni ko'p qo'yamiz. Hafta 10 kunda qo'yamiz. Aha. Videoni 3 kun qo'yamiz. Bugun xudo xolasa 18imi? Aha. 19-ida video chiqami? 19-i, 20-si, 21-nadan bo'ladi. 21 nacha? 21-nadan. 21 noyabr. 21 noyabr adam. Bu g'olalardan успеть etib. Men yine. 10 ming so'mlik g'olalardan. Men Renglaridan qarang. Yo'q, ey, bular ham 10 mingdan qo'yib yotdi. Bular ham 10 ming so'mdan qo'yaman. Bu yerda hozir aytib turibman, 3 ga 4, 3 ga 5, 3 ga 6 degan katta razmerlari dapamizda turibdi. Video davomida oxirida ko'rsataman masalan birinchi chetdan. İzzetbek, bu chiroyli 10 ming so'mlik gilamlarni olish uchun necha tishlar kerak, xudo xohlasa bu? Gilamlarni olish uchun bu gilamlarni turib tursin. Kanalimizga like, подписка larni bosadilar. Ular uchun отдельный joy namozimiz bor. Подарка Mashina ko'ring, shuninglar. Подарка shuninglar. G'olasi namozi. G'olasi namozi. Aha. Keyin Bu 10 ming so'mlik gilamlarni olish uchun. Bu 10 ming so'mlik gilamlarni olishlari uchun kanalimizga подписка bo'lib qolsa yangiliklarni ko'raveradilar. Aha. Ular hozir video davomida ko'rsatib boraman. Bizada Turkiya, Eron, Germanskiy, Arabskiy gilamlarimiz bor. Shulardan xarid etadilar. Ki 10 ming so'mdan o'zini xarid etib oladilar. Lekin bir narsani tushunsinlar, kelib turib 10 ming so'mdan o'zini xarid eta olmaydilar. Bu bonus axı bu, Bu to'g'rimi? bonus hisobi bu. Belgilari qo'shilib kelingan bonus bu. Hurmatli obunachilar, buni o'zini berolmaydi. 10 ming so'mdan bularni bonus sifatida olasizlar. Bu g'olalarda aynan zallarni asila, doğru. Zallarni asıl. Asila, dalanına bundan Bir plan joy bo'lsa, masalan, zalan olsin, dalandan bundan olsin 10 ming so'm. Esa yana bir netali musofirda yurganlar uchun bir льгота aytib beradi. Nechik yordam aytib beradi. Shu g'olalardan olsin, 10 minglikdan ham olsin, bir shunday bir кухня sini ham to'shab berib bilamizmi? Musofirda aynan Rossiyada o'tirib telefon ursa, boshqa etsa, nechik bo'ladi? Bir yordam etib bilamizmi? Xudo xohlasa qo'llangancha yordam etamiz. Lekin endi кухня si nechik bilamiz-ku endi. Kelsalar размер larni hisoblaymiz, общий kvadratini chiqamiz, qo'llangancha 3 4 Отдельный 3 5. Rossiyadan telefon. Отдельный Rossiyadan telefon ursalar onlayn ham ishlaymiz xudo xohlasa. Esa Rossiyadan ketdimi telefon ursam, uydagilarni yuverdim telefon ursam, man Telegram bilan, WhatsApp bilan, Instagram bilan любой dan ursa, kelsalar xaritasini ana подарка si shu odamga beraman Rossiyadagi odamga. Esa bu 10 ming so'mliklardan ne ko'p axı, doğru mu? Выбор ko'p Bunlar bulardan. ko'p. Выбор 10 ming ko'p. so'mlikda выбор ko'p. Xudo xohlasa Bunda выбор ko'p. ketaveradi. Kuzatdik 10 ming so'mlik gilamlar ham ko'rsatdik. Endi bir zo'rroq, qalinroqlaridan masalan, toza joylarga to'shiydi odamlar qaysilaridan taklif etasizlar? Bo'ldi, hozir birinchi Hem chetdan arzon ko'rsataman bo'lsa, asa. ham sifatlilar. Bo'ldi, bular shartlarni tushunib oldingizlar axir. Bular shartlarni tushunib olgan bo'lsangizlar, men yana birinchi chetdan yayib ko'rsataman. Bularni xarid etadilar, bular qo'shiladi uni, bular xarid etadi, ular bular yana. Shuni Ben yana. donasi bilan shu durishini bahosini ham aytib o'taylik. Hurmatli obunachilar, yana gulini qaranglar, dim chiroyli ekan, качество si ham. 3 ga 5 degan размер bo'ladi bularniki. Mana 3 ga 5. Inang narx 2 250 ming so'm bo'ladi. Shu durishi 2 million 250. 2 million 250 ming so'm ishini xarid etadilar. Keyin teyindagini 10 ming so'mdan pulni hisoblaydilar. 3 ga 5 olsalar 3 ga 5 150 ming so'm pul berib ketadilar teyindagiga. Bormi buni ya boshqacha gullar? Har xil gullari bor buni, men yana. Hurmatli obunachilar, ko'ringlar. Men yana. Shu narsa yana boshqacha ekan. Bular ham endi firmalarni ko'ring bularniki. Bular saq ne degan firma saçaklarını ko'ring. Ikki o'rimli bo'ladi, yana kilays narsa bo'ladi. Asıtı firma bo'ladi. Saq emas, ko'rdingizmi? Bular saq bo'ladi, bu teydalar saq bo'ladi. Bular saçaklarını ko'ring, saçakında farkı bor yine. Bu ikki o'rimli bo'ladi, bular bir o'rimli. Bular иранский bo'ladi. Men yine bularning kvadratini chiqarib beraman sizga. Bular ham 15 kvadrat bo'ladi yine. Men yine 2 million 475 ming so'm bo'ladi. 10 ming so'mdan teyindalar любой цвет dan xarid etaveradilar. Buni boshqacha qizil na цвет lar ham chiqadimi? Bor, qizillar. Boshqacha ranglarlar. Hurmatli obunachilar, выбор larga qaranglar. Выбор larning вообще ko'pi bor bu yerda. Dahshatlari bor. Hozir to'rdagi иранский. Men yine qizillar. Hamma yoqadon gulina, burch gulina. Shu narsa ham zo'r ekan. Цвет lardan ko'ringlar yine. Chetlari кожа bo'ladi yine. Hammalari brendlari bilan yozilgan, hammalari кожа yine. Shuni ham video zo'r ekan lekin. Kimga yoqqan bo'lsa, Men yine. Buni ham hisoblayman. Ne? 2 million 550 ming so'm bo'ladi. Teyindan 10 ming so'mdan xarid etadilar. Qizil deymi, ko'k deymi, oq deymi, farqi yo'q цвет ini. Har xil цвет lari Har bor. xil цвет lari bor. Men yine. Bu nechi цвет idan? Hurmatli obunachilar, bu yerda vech ko'p ko'raman Yo'q, desangiz, bismillah, men yine. dahshatlari bor yana. Har xil цвет lari bor. Yayavon desam aytib turaveraman men yine. Bular yine saq bular. Saq Turkiya bo'ladi yine. Ko'rdingizmi? Bularning размер lari 3 ga 4 oladi. Buni ichi durishi 2,5 million bo'ladi. 2 million 500 ming 2 so'm. million 500 ming so'm teyinda 10 ming so'mlikini отдельный xarid Hozir etadilar. Izzetbek yoysak yoyib turaveramiz. Bu yerdagilarni bir tushuntirib beraylik. Bu g'ollar ham ko'p odam so'rab turgandek kommentariyalarda nelardan ham bu g'ollarga qaranglar, hurmatli obunachilar. Bularni hamma biladi, avvalgi baholardan biladilar bu Shu narsani. g'ollarni ham bir Isti gilamlarni biladilar-ku. Isti gilamlarni. Men yine bularning размер lari 3 ga 5,5, 3 ga 5, 3 ga 4 ko'p размер yo'q bularda. 3 ga 6 degan размер lar bor. Bularning kvadrat metri 250 ming so'mdan. 250 ming so'm. 250 ming so'mdan. Yonidan kelsa o'zi biladi, ismdan biladi odamlar. Necha so'm tushadi shu g'ollar? Mana yana birisi G'ollarga qaranglar, hurmatli obunachilar, вообще zich. Men yine 3 ga 5,5 bo'lsa 4 million 100 ming so'm bo'ladi. 4 million 100 ming so'm. 4 million 100 eng eldi, eng qimmatlari deb Eng aytsam zo'rlari. bo'ladi. Tamam. Belgilana bu yon tarafdagilar. Bular ipek bo'ladi bular. 100% шерсть, akril paxta bo'ladi bularniki. Ulan qo'lim kirib ketadi ko'p. Вообще maynina o'shandan o'zi bilinadi bu narsa. Цвет lar ham zo'r ekan. Keladilar, xudo xohlasa qo'llangancha bularni ham yayib ko'rsataman bular. Arzon 3 ga 5 arzon etib qo'llangancha arzon etib подарка lar Bular bilan. ham 10 mingdan g'oli qo'shib beriladimi? 10 ming so'mdan hammasini ishi do'konda hamma narsa, метраж olamalar, boshqa olamalar, hamma narsalar kvadratga kvadrat 10 ming qo'shib so'mdan beraman. qo'shib beriladi. 10 ming so'mdan qo'shib beraman. Hurmatli obunachilar, omon sozlar shu gilamlarni kelib ko'ringlar. Вообще zo'r gilamlar, качество lari zo'rlaridan. Yani yana метраж larni ele Метраж lar bundan eng toza метраж larimiz ham turkman печать qizil narsa dolanima do'shim turkman печать yo'q bunda ko'p odam so'rab beradi kommentariyalarga yozib boshqa etib. Yine turkman печать ni заказ etib oldirdik. Endi bularning размер larini qarang. 70 degan размер ichida yo'q. Eni 70, 80, 90, 1, 1, 10, 1, 20, 1, 30. 3 24, 4 yarmacha bor bularniki. Xohlagan размер lari bor xudo xohlasa. 1 30, 1 10 hamma размер lari bor. Вообще zo'r ekan. Shundan birsini ham yoyib ko'rsataylik. Hurmatli Ben yana obunachilar, bu katta yerda raqam yayib beraman. вообще qo'shray narsa ekanlik. Цвет lar ham chiya цвет da deymi? Mana. Menga. Hurmatli obunachilar, beja Bu yandan görasiz, bu yandan görasiz dönadi har xil. Buni narxini qarang, narxi Ya inek. dolanıma taşıma ya. Ava. Kiretmesinler ise. Sveti Zo'r. chiqmaydi, sintetik vach emas, yuvib siqib to'shaveradilar. Necha so'm 100 ming so'mmi? 105 ming so'mdan. 105 ming so'm. 105 ming so'mdan. Bu Keladilar, da qo'ldan qaytib- kelgancha kelsalar, videodan keldikda sizlar arzon etib Aha. beraman yana xudo Bu xohlasa. narsani ham ko'p odam kommentariyalarda so'rabdilar. Shu narsani ham kачествоsi dim qalin ekan. Shu narsanikini Bularni kvadrat metrini aytadigan bo'lsam 159 ming so'm menga. Hurmatli obunachilar, shu vajam zo'r ekan. Videoni qaranglar, yana har xil razmer. Har xil razmerlari bor, razmerlari xudo xohlasa. Qo'ldan kelgancha dalolarni zakoniyati to'shab beraman xudo xohlasa. Hamma razmerlari bor. Razmerlari Bularni ko'p. oqlari topiladimi? Oqlari topiladi, inang oqlari gang. Aha. Inang. Необычный narsa, inang guli kamroq, inang oqlari inang. Hurmatli obunachilar, oq svetlarni qaranglar. Inang. Yana erimni Gördünüzmü? yoyib ko'rsatib. Yana boshqacha svet, guli ko'proq kerakmi desa, bunda guli ko'proq ham bor. Ha, Bu yon yon tarafimizda. tarafida. Xudo xohlasa keladilar, qo'ldan kelgancha topib beraman. Dizaynlarni tushirib kelsalar, uyini pardasini, ko'rpachasini, devorlarni tushirsalar, shunga podsvet etib beraman xudo xohlasa qo'ldan kelgancha. Yengina ibug'allalarni ham ko'ring, qimmat metrajlarimiz ham bor. Bular ham skidga Şunu ham xudo so'raja xohlasa. kerak o'zi. Hurmatli obunachilar, gullarni qaranglar. Siz Oltin ipak bor inang, degan. inang oltin ko'rdingizmi? Kvadrat metri 250 ming so'm avvalgi videoda qo'yganmiz, toza Aha. kelgan bular. İpek oladi bularniki. Bularni ham qo'ydim, hozir 190 ming so'mdan qo'ydim. Bir kvadrati 190 Bir kvadrati. Bu narsa ham durib tursin endi, men endi bu narsalarni ko'ring. Shu narsalardan yo'qmi Izzatbek? Bor bu narsalardan. Do'ngda ochiq bor. Hurmatli obunachilar, mo qaranglar. Yana qo'lingiz girib ketadi yana. So'raydi ko'p odam. Qo'l girib ketadigan gilam bormi degan. Вообще zo'r ekan shu bolalarning xonalarida tasam. Eng qimmat gilam 250 ming so'm ekan kvadrat metri deb o'ylamasinlar. Aha. 500 ming so'm, 450 ming so'm, 350 ming so'm qaram bor. Ichanda İçanda dollar ham bor. İçanda duribdi, ular ham ko'rsatib o'taman hozir. Men boshlayman. Obunachilar kelgandan keyin u bu narsa. Boshda so'ran vaziyatini ko'rsating inang. Hurmatli obunachilar. Qo'lim girib ketdi-ku Izzatbek. 2 metre 4 metr degan razmeri. Aha. 2 metre 4 metr degan 1 milyon 800 ming so'm ishi turishi. Ishi turishimi? Buni spalniyaga tashidilar, xoloslar indattirib keskila keskila spalniyani yonboshlarini tuzib tuzib beraman Вообще perdelka. zo'r narsa ekan lekin bu hurmatli obunachilar bu yerga qaranglar. Renglarini qaranglar buni voy bu. Buni svetlari xolon sveti bor. Bunda bor bir sveti. Вообще narsa. Bunda bor aynan serisi oq Bular aralashlar. ham aksiya etib arzon etib beramizmi? Xudo xohlasa bularni ham aksiya etib beramiz. Bu metrajlar ham zo'r ekan bundan. Ko'chadan kesib turibdilar shu. Metrajlar Turkmen pechat hozir Beruniy oldi hozir. Obunachilar ko'chada ham yana Mana. vallahi kesib, tikib, taxlab turibdilar yana. Razmerlaringizni dostavka mashinalarida etib beradilar yana. Razmerlari ko'p ekan. Qani ya 500 ming so'mlik olib 500 ming so'mliklarimiz ham bor. Kichkinasi bo'lsa ham berib beraveradi. Hozir aytib beraman. Obunachilar ikki xonada deydi. Zo'r qimmat g'alla bor deb turibdi. Shularni olib chiqib ketadi hozir. Bundan ham zo'r g'alla bor deb turibdi. Menga kichkinasini yana ko'rsataman, ulg'usini bog'ir oladi. Buni нормально, ne чистый persan yine. Kelsinlar, orasini ochsinlar, suv to'ksinlar yine orasini ochib turmaydilar ham bu narsani. Qo'y bu вообще chiqib bu hurmatli obunachilar. Ko'rinib turibdi. Endi ko'p odam keladi, "A, bundan boshqa yaxshisi yo'qmi?" deb keladilar. Bormi? Kattalari bor, ichanda qo'yibman. Aha. Keladilar, shu narsani 500 ming so'm kvadrat qo'llangancha buni ham arzon etib beraman. Har xil razmerlari bor. Har xil razmerlarni topib beraman xudo xohlasa. Bular иранский mahsulot. Чистый иранский bular yine ko'ravering. Yine. Zichchiqni ham ko'ravering yine. Obunachilar kачестволari вообще Ne? dahshat narsalar bor. Izzatbekda xudo xohlasa qabul etib olaversa. Yine zo'r yozlari ko'p ko'rinib turibdi. Hozir Yine ipekda ipeklari bor. Keladilar, o'shadan halol suyetini yoyib bersin desalar, halol suyetini yoyib beraman. Keyin razmerlarni Men topib hozir beraman. aytchakim, qimmat g'olan ham oladi odam bor, ya 10 ming so'mlikdan ko'p odam 10 ming so'mlikqa qiziqishi aniq narsa narsa 10 mingdan g'oli qo'yilmanku. Aa. Xudo xohlasa 10 ming so'mliklar ham Hali undan bo'lmagan hali yetirib aksiya. beringlar lekin 10 ming so'mliklar. Xudo xohlasa shu uchun 3 kun qo'ydim. Bo'lmasa 5 kun hafta qo'ysam bo'ladi. Endi 7 ming kassa odamlar alloq chiqmayin deb turibman. Depan ham ko'rsatib o'tal, depada katta razmerlar bor, ularni ham ko'rsataman sizga. Yetmasa depa Yuring. Hurmatli obunachilar, pestlardan g'olayamiz desak vaqt ketaveradi. Shuning uchun depan ham yana bizga realniy 40 nafimiz to'g'ri ikkinchi etajdan reportaj etib ketadi. Bu yandan ham ko'p ekan kuzatdik. Yandan ko'p yine. Suyetini yaqaman ko'rasiz hozir. Yine. Obunachilar. Geng. Suyetini qaranglar. Bu yerda 4 5, 4,5 5, 5 6 degan razmerlarimiz turibdi bu yerda. Bir de Dikkat mi? qo'yibman savol. O qalinlikini qaranglar. Zishlikni ham ko'ravering yana. Men bir de razmer so'raydilar, ku xalqlar razmerlari bor yine. Bu yerda xudo xohlasa qo'llangancha. Aha. Yine. Inoq g'olalar ina. G'olalarimiz ko'p. Bundan o'zlari qaranglar. İçeriden bor, bu yerlardan bor. Shular 10 ming so'mliklarmi Izzetbek? Qaysilar? Bunda yana o'raq. Ashular yana 10 ming so'mlar yana shu narsalar yana. Hurmatli obunachilar yana bir dana ikki dana ko'ch turtmalar deb so'rab turadi. Yine 10 ming so'mdan. Bu narsani hozir to'latganimni sababi ko'chaga chiqib qo'yaman, shunday diklab qo'yaman, ko'rib videoni ko'rib kelaveradilar. Shu narsani 10 ming so'mdan chiqarib qo'yaman ko'chaga. Ko'chada turaveradi. Ko'chada turadilar. Ko'chadan bor. İçandan baynang, bedan baynang. Bu yerimiz asti ustun tovarlarni ekkanimizda Aha, bir xonasida Ustun bo'ldi bu yer. Bolalar yine dikilib yotibdi. Bir dana ikki dana emas yine. Dolu 10 minglik ham dim ko'p-ku. Ko'p. Ashular tamom bo'lguncha video qo'yaman xudo xolasa. Aha. Shunda g'olalarni kelgandan keyin o'zlari tushuntirib, ranglarini yoyib, birdan bir ikki g'ola ko'rsatamizmi? Ya'ni ya bir şey svetlarini. Bo'ldi. Xolamizdan nechik svet ko'rsating berdi. O'shadan ko'ringlar, shu narsadan kullanamay tamom. Moda svet qizil bilan siniy bo'libdir. Shu Aha. ranglaridan bir ko'rsatadi. Bo'ldi. Siniy desang, siniylarni ham aytib beraman. Hurmatli obunachilar, bu yerda ham depada ham ko'p. Sizlar uchun xudo xolasa so'rab, izlanib yana g'olalarni yaxshi ranglarini ham so'rab turibmiz yana. Mana. Oo, bu vaj boshqacha. Mana. Hurmatli obunachilar, bu yerga qaranglar. 2 milyon 700 ming so'm. Oh, turetski ekan. 2 milyon 700 ming so'm. Ishini oladilar, ichana ishini razmeridan yana bir nakita beradilar. Orqa qo'shib berjak razmeri bu arzon pul bo'lib qolsa kerak edi. Arzon bo'ladi. Masalan, yana ishi 3.6 mi? 3.6 Aha. masalan 2 milyon 700 ming so'm bo'lsa, orqasini 3.6 180 ming so'm bo'ladi. 180 ming so'm. 180 ming so'm bir dona g'ola oladilar. Bir dona. Bir 2 3 siyli kuni o'zi 450 ming so'm. Shundan birini oladi xullas. Shundan xullas birini oladi, Shu bo'ldi. g'oladan Mana. buni bir 2 millioncha so'm chiqdi buni puli. 2 milyon 700 ming so'm. 2 milyon 700 ming so'm shu g'olani olasizlar. Yani Sizlar shulardan olib birini- tushuntirsak ustuna Mana. tosh olib yana. Yana, Shu 180 ming so'm. 180 ming so'm. Ikkitadilar. Yana ullu bilan beloning g'olib 180 ming so'm beradi. Zetbek bu yerda g'olalar ko'p ekan. Chiqarib o'zlaringiz yarim ming Xudo xolasa qo'ldan kelgancha kelsinlar, azon bilan kelsalar, xudo xolasa undan ham kelishtirib beraman birinchi Mesela savdo xudo xolasa. kommentariya uchun ham bir uch ikkilik qo'yib beramizmi? Yo shu ulluroqından birini qo'yib beramizmi? Ixtiyor 3'e 4 qo'yib beramiz, xolos har safar 2'ye 3'lik joynamoz mashin ko'rik deymiz. Bir 3'e 4 qo'yib Hurmatli beramiz. obunachilar, videoni oxirigacha ko'ringlar, like bilan bosib beringlar. Sizlar uchun hozir pastda kommentariya shu uchun ham bir uch ikkilik olib qo'yib beramiz, xudo xolasa. Biz ketdikmi pastga? Ketdik. Подписка, like bosgan odamlarga podarkamisini qo'ydik, podarkamisini ham ko'rsataman. Kichkina gilam emas bu. Bu mut axı bu Bu doğru mu? mut bu, Like bu kommentariya bosgan yozgan Men yine. odamlar uchun. Gilam bozor 111. Like'larni, podpiskalarni bosadi, kommentariyaga yaxshi-yaxshi gaplarni yozadilar. Xudo xolasa kelib ko'rsatadi, shu narsani o'ynaymiz. Hurmatli obunachilar, shoshilganlar faqat 3 kunmi? 3 kun xudo xolasa. 21 nadon. 21 noyabrgacha yine. Xudo xolasa. Xarid etib ketaverasizlar. Yine 10 ming so'mlik gilamlardan xudo xolasa tushirib turibdilar yine. Yetib yotdi. Ikkinchi etajlar ham tushirib, ko'chalarga chiqarib qo'yadilar. Kelaverasizlar.